Hey yo, hamiga salom, siz Rezif kanaldasiz. Ba'zi bir sabablarga ko'ra kanalimizda anchadan beri video chiqmadi. Biz yana qaytdik va aktiv bo'lishga harakat qilamiz. Videoni boshlashdan oldin videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Yaxshilab o'rnashib oling. Tayyor bo'lsangiz, qani boshladik. yil. Bosh suyak oroli. Olim tirik qolish uchun yuguradi. Keyin uni oldida jarlik paydo bo'ladi. Bu uni umrini oxiriga o'xshardi. Lekin yerdan qisqichbaqa chiqib, o'rgimchak bilan dengizga tushadi. Ammo olim tartibsizlikda sumkasini yo'qotadi. 2013-yil. Baliqchilar xuddi shu sumkani topadilar. Ammo ishchi uni yashiradi. Keyt Tokyoga keladi va doimo Godzilla'ning hujumini eslab turardi. Sayohat paytida u to'g'ridan-to'g'ri raketalar joylashtirilgan shaharga kirganini ko'radi. Haydovchi bu yirtqich hayvonlarning hujumidan himoya deb javob beradi. Kerakli manzilga yetib kelgan Keyt negadir eshik ochiqligini payqaydi. U asta-sekin kvartiraga kiradi. Uyda uni tanimaydigan bir ayol yashardi. Keyt otasining dafn marosimida qatnashgani kelganini tushuntirishga harakat qiladi. Lekin oilada hech kim qizning kimligini bilmaydi. 1959-yil. Qozog'iston. Doktor Keiko radioaktiv hududga kiradi. Lekin bu eng yomon emas. Agar Titan bu yerda bo'lsa, ular o'lishlari mumkin. To'siqni yiqitgandan so'ng, guruh qo'riqlanadigan hududga chuqurroq kirib borishadi. Ularning oldida bir yigit chiqib, radiatsiyani juda qiziquvchan odamlarning ertagi deb aytadi. Uning odamlari hukumat Vatning teshigini ochganini aytishadi. Biroz vaqt o'tgach, ular radiatsiya to'satdan g'oyib bo'lgan ulkan bazaga kelishadi. Bu yigit haq bo'lganini tasdiqlaydi. Keyt uning qizi ekanligini isbotlash uchun ketishdan oldin oilaviy fotosuratlarni ko'rsatadi va kalitlarni topshiradi. Olimlar hech kim bo'lmagan bazani aylanib yurishadi. Shuning uchun ular bemalol portlovchi moddalarni joylashtirishadi. Portlashdan keyin bo'shliqlar paydo bo'ladi. Ular aynan shu narsani qidirishayotgan edi. Birdan hamma narsa yanada vayron bo'lib, ularning nazariyasi tasdiqlay boshlanadi. Tashqariga chiqqach, telefon aloqasi uzilib, shahar bo'ylab sirenalar chalinadi. Odamlar vahima ichida yugura boshlashadi. Kentaro yaqinda Godzilla shu yerga kelishini aytadi va u buni shunchaki odatiy mashg'ulot deb tushuntiradi. Keyt bu mashg'ulot emas deb qo'rqadi. Hatto bolaligida ham u Godzilla hujumidan omon qolish kerak edi. Yirtqich hayvon yo'lidagi hamma narsani izg'ilab, supurib tashlaydi. AQSh armiyasi qarshilik ko'rsatishga harakat qiladi, lekin ularning qurollari uni oldida yaroqsiz edi. Bu fikrlar unga vahima qo'zg'atadi. Olimlar yangi Titan tuxumlarini topdilar. Ehtimol bu yangi tur. Buni tekshirish uchun ular namuna olishlari kerak. Ularni kuzatish uchun tayinlangan askar buni xavfli deb aytadi, lekin ular unga quloq solishmaydi. Tokioda sirena mashg'ulot bo'lib chiqadi. Kentaro qizni otasining ish joyiga olib boradi. Kentaroning so'zlariga ko'ra, uning otasi sun'iy yo'ldoshlarni ishlab chiqarish bilan shug'ullangan. Ammo Keyt hamma narsa jiddiyroq ekanligini aytadi. Diagramma orqasida yigit bilmagan seyf bor edi. Kod ularning tug'ilgan kunlari raqamlari bo'lib chiqadi. Olimning o'tkir bosh suyagidan yasalgan sumkasini seyfda saqlagan. Logo Dilaga hujum qilgan kuni askarlar kiygandek bir xil. Ma'lumotlar omborini ochish uchun May ularga yordam beradi. U ularni o'z xonasiga olib boradi. Bu xonada ular uchun zarur bo'lgan hamma narsa bor. Qadimgi harbiy texnologiyalar hozirda bepul bo'lganligi uchun qattiq hakerlik muammosi bo'lmaydi. Ammo ular monarx tashkiloti hakerlik haqida ogohlantirish olishlarini bilishmagan. Ular Tokioning umumiy joylashuvini aniqlashga muvaffaq bo'lishdi. Ammo erkak bu haqda hech kimga aytmasligini so'raydi. Fayllardan birida xarita bor edi, lekin bu nimani anglatishini hech kim bilmaydi. 2014-yil. San Francisco. Keyt otasini topadi. Uning so'zlariga ko'ra, u zudlik bilan ketish kerak. Ammo konvertda Keyt va uning otasi uchun pul bor. Keyt uni to'xtatmoqchi bo'ladi, lekin u ketishga majbur. Bir hafta o'tgach, ularga qo'ng'iroq qilib, otalarning samolyoti bu yerda g'oyib bo'lganligi haqida xabar berishadi. Biroz vaqt o'tgach, ular
Otalarning so'zlariga ko'ra, bolaligida vafot etgan buvilarning foto suratini topadilar. Ammo nega u qandaydir yirtqich hayvonning izida turibdi? Boshqa sahnada olimlar tuxumlarga yaqinlashadi. To'satdan tuxumlar yorilib keta boshlaganda, Keiko 1-2 namuna to'playdi. Kichik titanlar ularga hujum qila boshlaydi. Ular juda ko'p edi. Shuning uchun Keiko qocha olmaydi. 1952-yil, Manila, Lieutenant Shaw Yapon olimini kuzatib borish vazifasini oladi. U doktor Keit bo'lib chiqadi. Boshqa sahnada Kentaro otasining shkonasiga keladi va qo'lidan kelgan hamma narsani yo'q qila boshlaydi. Bir tortma yopiq bo'lib chiqadi va Keitning kalitlari unga tushadi. Unda Lieutenant Shawning to'liq ma'lumotlari bo'lgan monarx papkasi bor edi. U Keit bilan birgalikda William Rando muvaffaqiyatli yashiringan joyda to'xtashga qaror qiladi. Uning so'zlariga ko'ra, u noma'lum hayvonlarni o'rganmoqda va ular xuddi shu narsa haqiqatini qidirmoqda. Tokioda Keit uyga qaytishga qaror qiladi. Aeroportda monarx xodimi Tim uning oldiga chiqadi va hech qayerga ketmasligi uchun fayllar haqida gapirishni so'raydi. Keit qochishga harakat qiladi, lekin u tezda qo'lga olinadi va u yo'lni ko'rmasligi uchun Tim uni boshiga qop kiydiradi. Bu uning vahima qo'zg'ashiga olib keladi va u bir zarba bilan haydovchisini urib yuboradi va keyin qochib ketadi. Ammo Kentaro do'stiga yangi maslahat bilan keladi. U uyga qaytib kelgach, u onasi bilan eski fotosuratlarni ko'zdan kechiradi. U yerda Lieutenant Shawning ham rasmi bor edi. Dam olishayotganda Rando undan Chi Geigerning hisobotiga e'tibor bermasligini so'raydi. Chunki mahalliy ertaklar muhimroqdir. Lieutenant uning safsata gapirayotganiga ishonadi va ketishni taklif qiladi. Lekin shifokor aksincha uni jamoaga olib ketmoqchi. Lieutenant qizni ishontirishga harakat qiladi, lekin unga uning so'zlari yoqmaydi. Shuning uchun uni yolg'iz qoldirishni buyuradi. U va Rando o'rmonga chuqurroq kirishadi. Ularda bir xil xarita bor. Birozdan keyin ular tog'lar orasida turgan harbiy kemaga chiqishadi. Yordam topishga urinib, Keit Mey oldiga qaytadi. Ammo monarx ishchilari uning kvartirasiga allaqachon kirib bo'lgan. Shunga qaramay, qiz qochishga muvaffaq bo'ladi. Keit Kentarodan qayta qo'ng'iroq qilishni so'rab xabar yuboradi. Tim Kentaroni u bilan bog'langanini bilmagan holda u faylni unga qaytarishni buyuradi. Aks holda u va uning do'stlari katta muammoga duch kelishlarini aytadi. O'g'liga yordam berish istagida ona uni chalg'itadi. Bu unga qochish uchun yetarli vaqt beradi. Randoning aytishicha, bu kema 1943-yilda bu yerdan 88 ming kilometr uzoqlikda cho'kib ketgan. Bu orada leytenant yorqin nurni ko'rib, darhol orqasiga qaytadi. Kema ichida hayratlanarli darajada yangi jasadlar bo'lgan bo'lim bor edi. Boshqa sahnada uchlik Tokioda uchrashishadi va ular polkovnik Shawni ko'rganini kelishadi. U tezda bular Krosinning bolalari ekanligini tushunadi. Ularning otalarining o'limi haqida yolg'onlarni yutishlari yoki hozir bu yerdan ketishlarini aytadi. Ular kemani o'rganayotganda Titan ularga hujum qiladi. Shaw yordamga kelmaganida hammasi fojiali yakunlanishi mumkin edi. Ammo ular tashqariga chiqishlari bilanoq yirtqich hayvon titanlarni ov qila boshlaydi. Xo'sh, agar siz videoni davomini chiqishini xohlasangiz, kommentariyda yozib qoldiring va biz albatta davomini chiqaramiz. Video yoqqan bo'lsa like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Xayr ko'rganda ko'rishguncha sog'u salomat bo'ling.